Amerika Cumhuriyeti saylovga bir kun qolar ekan, u yerdagi afg'onistonliklar saylovda kimni qo'llab-quvvatlaydi? Bugungi ko'zgu barnomasidagi asosiy mavzu. Salom, men Parvin Fayz. Amerikada saylov oldi kampaniya yakuniy bosqichiga yetib borar ekan. Ikkala nomzod ham e'tiborini natijani hal qilishi mumkin bo'lgan 7 iyoratga qaratgan. Pennsylvania iyolatiga borgan jumhuriyatchilar hizbidan nomzod Donald Trump barcha iyolatlar saylovchilardan shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarni ko'rsatish talab qilinmasligidan shikoyat qildi va buni saylovlarda firibgarlikka yo'l ochishi mumkinligini da'vo qildi. Uning raqibi Kamala Harris Michigan iyolatida bo'lib, u jumhuriyatchi saylovchilarni demokratlarni qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Saylovchilar bilan suhbatlashish uchun mahalliy restoranga bormasdan oldin uni odamlar iyolatdagi qora tanlilar kalisosida kutib olishdi. Keyinchalik Michigan oliy yurtidagi yig'ilishda xonim Harris G'azadagi urushni tugatish uchun qo'lidan kelganini qilishini aytdi. So'rovlar natijalaridan ma'lum bo'lishicha, har ikkala nomzod yelkama-yelka ketmoqda. Ammo bu so'rov g'olibni aniq bashorat qila olmaydi. Biz bilgan ma'lumotlardan biri shuki, so'rovlar odatda kampaniyalar va ularning xodimlari uchun o'z sa'y-harakatlarini qayerga yo'naltirish, uyma-uy yurish uchun odamlarni qayerga jo'natishni va ularning payg'omlari saylovchilarga qanday yetib borishini aniqlash uchun foydalanadilar. Biroq saylov natijalarini bashorat qilish uchun hamda jamoatchilik fikri va ommaviy xabar vositalari haqida gap ketganda so'rovlardan foydalanish samara bermaydi. Ayni damda bir qator afg'on amerikaliklar ham o'z tanlovlarini qilib, o'zlari istagan nomzod uchun so'nggi daqiqalardagi kampaniyalarni olib bormoqdalar. Inson haqlari bilan bog'liq muammolar, Afg'onistondagi inqiroz, shuningdek, Amerikadagi afg'on qochqinlarining ahvoli, ularni demokratlar yo jumhuriyatchi nomzodlar jamoasiga ko'z tegishiga sabab bo'lmoqda. Afg'on amerikaliklar orzusidagi o'zgarishlar amalga oshishi umidda. BBC xabarnigori guzorishi. He bypassed the Afghan government. The Taliban was killing our soldiers, a lot of them, with snipers. Amerika jamhur raislik saylovlarining ketma-ket 6-chi davrida Afg'oniston masalasi ko'tarilmoqda. Bu Washingtonning so'nggi 20 yil ichida Afg'onistondagi katta rolidan dalolat beradi. 5000 terrorists, Taliban terrorists released and Abdul is the head of the Taliban. With democracy we can have freedom. With democracy we can Muhammad Javad Rahimining shiori esa birlashaylik va Donald Trumpni to'xtataylik. Uning kelib chiqishi asli afg'onistonlik bo'lib, u 11 yildan beri Amerika vatandoshidir. Hozirda u demokratlar hizbining Amerika g'arbidagi Kaliforniya ayolotida saylangan vakili va u kelasi 4 yilda hokimiyat demokratlar qo'lida qolishiga umid qilmoqda. Amerikada Muhammad Javad Rahimi kabi afg'onlar saylovlarda katta rol o'ynash uchun yetarli emas. Bundan avvalgi saylovda 158 million kishi ishtirok etgan bo'lsa, ular orasida afg'onlar soni 200 ming kishidan oshadi. Xonim Harris yagona kandidi hast ki baraye oyinda behtar dar Amerika. Harris Amerika va xalqaro miqyosda kelajakni yaxshilash uchun rejalari, siyosati va dasturlarga ega bo'lgan yagona nomzod. Shu bilan birga u oliy ma'lumotli, yuqori malakali, yaxshi tajribaga va obro'ga ega. Harris boshchiligida Amerikadagi keyingi hukumat nafaqat adolatni, balki tenglikni ta'minlashi, samarali hukumatni yaratishiga, shuningdek, xalqaro maydonda demokratik qadriyatlarni yaxshilashiga ishonaman. Yo'y bir naz Amerika ham mufid va muassir tamom qohat shud. Trump nomzodini qo'llab-quvvatlovchi ko'plab afg'onlar bor. 1.5 oy oldin Afg'onistonning Trump uchun kampaniya boshlangan edi va e'lonida shunday deyiladi. Amerika qudrati Afg'onistonda Taliban terror hukmronligiga qarshi tura oladigan yagona kuchdir.
Bizning vazifamiz aniq. Tanqidiy siyosatni himoya qilishda davom etayotgan yetakchilarni qo'llab-quvvatlash uchun hamjamiyatimizni safarbar qilishdan iborat. Amerika manfaatlari va Afg'onistonning ozodlikni sevuvchi xalqining maqsadlarini ta'minlash ham nazarda tutilgan. Taliban hukumatiga muxolif bo'lgan afg'onlarning Tramp tarafdorlari, u ikkinchi marta jumhur rais bo'lsa, Amerikaning Taliban hukumati bilan munosabatida katta o'zgarishlar qilishiga umid qilmoqda. Donald Trampning jumhur raisligi davrida Afg'onistondagi Amerika kuchlarining mavjudligini to'xtatish bo'yicha kelishuv imzolangan va Talibanning Kobulga kirishi uchun yo'l ochilgan edi. Afg'onistonda 2001-yildan 2021-yilgacha bo'lgan urush Amerika tarixidagi eng uzoq davom etgan mojarolardan biri. Bu urushda mamlakatning 4 jamhur raisi, 2 demokrat va 2 jamhuriyatchi qatnashgan. O'z harbiylari bilan Amerika Afg'onistondagi turli masalalarga aralashdi, jumladan urush va siyosatdan tortib, asosan an'anaviy afg'on jamiyatiga demokratiyani olib kirdi. 20 yillik urushdan so'ng Taliban bilan kelishuvga erishilib, harbiylar Afg'onistonni tark etgach, vaziyat butunlay o'zgardi va Taliban ham buning tarafdori edi. Xo'sh, qaysi nomzod Taliban hukmronligi ostidagi Afg'oniston masalasini hal qilishga harakat qiladi? Umid qilamanki, Amerikaning keyingi hukumatı xoh jumhuriyatchilar, xoh demokratlar bo'lsin. Ularning barcha mamlakatlarga nisbatan tashqi siyosati baholanadi. Ayniqsa, Afg'oniston misolida. Ular albatta hukm chiqarishadi. Ishonchim komilki, har ikkala hizbdan qay biri hukumatni egallashdan qat'iy nazar ijobiy o'zgarishlarni ko'ramiz. Taliban 3 yildan ortiq vaqt davomida hokimiyatda bo'lganini hisobga olganda, ular butunlay muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Amerika va xalqaro hamjamiyatga bergan barcha va'dalarini bajarmagan. Tamom va'doyi ki ba Amerika va jami joni kada budan vafo nakardan. Amerikaning 47-chi jumhur raisining Afg'onistonga nisbatan qarashi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, to'g'ridan-to'g'ri harbiy aralashuv uni o'z ichiga olishi dargumon. Ba'zi afg'onlar, jumladan Taliban hukumatining muxoliflari ham buni xohlashadi. Amerika o'z qarorini qabul qilganda Talibanni e'tiborsiz qoldirish imkonsiz va Afg'onistonni ham ular ixtiyoriga qoldirib bo'lmasligini anglaydi. Amerikadagi saylovoldi kampaniyalar haqidagi guzorish edi. Siz Londondan BBC O'zbekni jonli tomosha qilmoqdasiz. O'tgan hafta Ispaniyada dahshatli suv toshqinlari ro'y berdi. Shu sabab Ispaniya qirolli xotini bilan eng ko'p zarar ko'rgan mahallaga borib, halokatli suv toshqinlari oqibatlarini ko'rgan. Ammo ular omma tomonidan g'azab bilan kutib olindi. Qirol suv toshqinidan jabr ko'rgan odamlarning hafsalasi pir bo'lganini tushunishini aytdi. Ispaniyadagi so'nggi suv toshqinlarida kamida 217 kishi halok bo'lgan. Hali ham bedarak ketganlar qidirilmoqda. Suv toshqinlari oqibatida Aspanyo vayronagarchilikka yuz tutdi. To'fondan keyin qayta tiklash ishlarining miqyosi juda katta. Hozirda 200 dan ortiq odam halok bo'ldi, yana o'nlab kishilar bedarak yo'qolgan. Ularni qidirish ishlari tinimsiz davom etmoqda. Aldayada yerosti motor turargohidan suvni darhol quritish harakatlari davom etmoqda. Polis bu hududda qamalib qolgani taxmin qilinayotgan 10 dan ortiq odamni aniqlash uchun dronlardan foydalanmoqda. G'avvoslar g'ayrioddiy vazifaga, ya'ni qidiruv va tozalash tiklash ishlariga tayyorgarlik ko'rishyapti. Massanassada ko'chalarni loy qoldiqlardan tozalash bilan shug'ullanayotgan mahalliy ko'ngillilarga yordam berish uchun harbiylar ham jalb qilindi. Lekin bu yerda yashovchilarning aytishicha, tozalash amaliyoti ko'p vaqt talab qilmoqda. G'azabdaman, chunki bu yerda yolg'iz qolib ketdik. Och qoldik. Sut ichib yotishga majbur bo'ldim. Bu nafrat Payportaning ko'p zarar yetgan hudud aholisini darg'azab qildi. Ofat 62 kishining hayotiga zomin bo'ldi. Qirol va qirolicha tashrifi davomida ularga loy parchalari chaplandi. Qotillar deb baqirardi olomon. Bu yigitning qirolga aytishicha, to'fon yuz berishi ma'lum edi, biroq uni bartaraf etish uchun hech kim harakat qilmadi.
Biz g'azablangan va umidsizlikka tushgan aholining vaziyatini tartibga solishimiz kerak. Ularga umid berishimiz, favqulodda vaziyatlarda ularning umidini yo'qotishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bosh vazir Pedro Sanchez qo'shimcha 10 ming nafar harbiylarni jalb qilishga va'da berdi. Polis va qo'riqchilar yordam harakatlarini ta'minlashni aytdi. Shuningdek, qirol va qirolichaga qilingan hujumlarni qoraladi. Valensiyaning ba'zi hududlarida qozon va tovoqlar sadosi orqali hukumatning inqirozni eplay olmaganiga norozilik bildirilmoqda. Bu mintaqa fojia va vayronagarchiliklarga yuz tutdi. G'azablangan aholi aybdorni iziga tushgandek. Sizlarning BBC O'zbekni jonli tomosha qilmoqdasiz. Endi esa futbol dunyosidan bir guzarish. Futbol musobaqalaridan foydalanib, qashshoq mintaqaning iqtisodiy ahvolini yaxshilash mumkinmi? Ayni g'oya Chinning bir qashshoq hududida amalga oshirilmoqda. Chin janub-g'arbidagi qishloqlar o'rtasidagi raqobat butun xalqning e'tiborini o'zga tortgan. Hatto uning tashabbuskorlari mamlakat rahbari Xi Jinpingning ham maqtoviga sazovor bo'ldi. Bu qishloqdagi musobaqalarda butun mamlakat bo'ylab tomoshabinlar ishtirok etib, sayyohlik daromadini qariyb 75%ga oshirgan. BBC xabarnigori Stefan McDonald guzarishi. Bu dukondor talaba va dehqonlar Guju qishlog'i futbol jamoasining yulduzlaridir. Avvallari mahalliy aholi uchun tomosha sifatida boshlangan bu musobaqalar hozirda ijtimoiy tarmoqlar orqali dong'i butun mamlakatga tarqaldi. Musobaqalarga kirish bepul, ammo bu yerga yetib kelish u qadar oson emas. Guju tog' mintaqasi asrlar mobaynida deyarli tashqi jahondan uzilgan edi va aholi asosan dehqonchilik ortidan kun ko'rardi. Hozirda esa bu yerga katta shaharlardan futbol ko'rish uchun millionlab sayyohlar kelishmoqda. Bu bizning iqtisodiy ahvolimizni yaxshilaydi. Do'kondorlar, kichik shirkat egalari hammalarining foyda ko'rishlari oshgan. Shen Yang shifoxonada ta'mirchi bo'lib ishlaydi. Shabkoridan keyin bo'lsa ham u baland ruhiyat bilan Dongwan qishlog'i jamoasi tarkibida bu yilgi final o'yinida ishtirok etmoqda. Uning raqib jamoadagi do'sti esa mardikorlarning o'g'li Lu Jinfu bu yil maktabni bitirdi. 11 yoshidan beri futbol o'ynaydi. Futbol o'ynashni boshlaganimda bu kabi fazoda maydonda bo'lishimni tasavvur ham qilmagandim. Mahalliy ishqibozlarning milliy kiyimlarda kelishlari bir necha oy davom etadigan musobaqalarga o'zgacha joziba beradi. O'yinni tomosha qilish juda zavqli. Juda hayajonlanamiz. Yuragimiz ko'kragimizdan chiqib ketay deydi. Yutsak rosa raqsga tushib bayram qilamiz. Jamoalar esa yutish uchun qattiq harakat qilishadi. Bu musobaqalarning muvaffaqiyat siri futbol va mahalliy an'analar qurishmasining yaqqol namoyishidir. Shuning uchun o'ta mashhurlashib ketgan va o'ta quvonch fazoda bo'ladi. Yilning eng muhim o'yinida Lu Jinfu ikkita gol urdi va uning qishlog'i jamoasi g'alaba qozondi. Jamoadoshlarim bilan bolalikdan beri birga o'ynaymiz. Aka-ukadek bo'lib ketganmiz. Ammo ikkinchi o'rinni olgan jamoaga ham sovg'alar berildi. 4 ta chorva mol berishdi. Yomon emas. Ularning ishqibozlari esa xuddi ular g'alabaga erishgandek bayram qilishadi. Yangi yil yana bu kabi bayram qayta boshlanadi. Birinchi sonrasim bilim dastlar turkimi boshlanadi. Unda adabiyotshunos Berdak Yusuf Alisher Navoiyning tili bo'lmish Chag'atoy tili qanchalar o'zgargani haqida gapiradi. BBC yangiliklari bugun anashlardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men sizlarga xayrlashaman. Shuningdek, bizni jonli tomosha qilmoqdasiz. Bizni dasturimizni YouTube va Facebookdan ham tomosha qilishingiz mumkin. Omon bo'ling.